Shu bilan bir qatorda ko'pchilik karantin choralari qat'iylashtirilayotganligi ommaviy emlash bilan bog'liqmi degan, bu qanchalik darajada haqiqatga mos degan savollar berib kelmoqda. Bu umuman mos emas. Ya'ni ommaviy emlash tadbirlari bu barchamiz uchun mas'ul bo'lgan tadbirlar. Ommaviy emlash tadbirlarini o'tkazish uchun sun'iy ravishda kasallik ko'rsatkichini oshirish yoki bo'lmasam sun'iy ravishda epidemik vaziyat izdan chiqayotganligi, kasallik ko'rsatkichi oshayotganligi degan fikr bu juda ham yiroqdir. Respublikada shu kasallikka qarshi kurash tadbirlarini doimiy ravishda nazorat qilinishi yuqorida aytib o'tganimdek respublika maxsus komissiyasi tomonidan olib borilmoqda va kasallikka qarshi kurash tadbirlarini respublikada barcha tegishli vazirlik va idoralar tomonidan doimiy nazorat qilinib kelmoqda. Ommaviy emlash tadbirlarini amalga oshirish bu barchamiz uchun ham farz ham qarz, chunki birinchi navbatda yuqorida aytib o'tganimizdek yosh kattalarimiz, keksalarimiz, otaxonlarimiz, onaxonlarimiz va mas'ul ushbu kasallik bilan qarshi kurashda zarur bo'lgan kasallik yuqtirish ehtimoli zarur bo'lgan kontingent yoki jamoalarda emlash tadbirlarini amalga oshirishimiz rejalashtirilganligini yana bir bor takrorlab aytmoqchiman. So'zim yakunida shu narsani alohida aytib o'tamanki, kasallikka qarshi kurash tadbirlarida alohida o'rin tutadigan tadbir bu barchamizni tibbiy niqoblardan foydalanishimiz, oraliq masofani saqlagan holda harakatlanishimiz va albatta antiseptik vositalar yordamida qo'llarimizni zararsizlantirish kasallikka qarshi kurash tadbirlarini to'liq bajarishi kasallikni respublikamizda kamayishiga olib kelishiga sabab bo'ladi.